Mana aka, og'iri bilan. E, unga og'iri, bunga og'iri. E, oilamizni bankrot qilasiz-ku. Assalomu alaykum aka, kartochka bormi? Ha? Yo'q, kartochka yo'q lekin. Mana bu tennis koptok. Man bilan tarvuz. Mana bu uzum. Kartochka yo'q lekin. E, ha? Mayda pullarni ajratyapsiz, tinchlikmi? Ha, aravaga, парковка ga. Ha, nos bilan sigaretga ajratayotganingizni bilmaydi deb o'ylayapsiz. Qani, tezda bering. 10 minglik piyoz berib yuboring. Aha, bo'ldi. 13 minglik bo'libdi. Shuni 15 qilib yuboring, ya. Ha, mayli, mayli. Qarang, 17 minglik bo'pti-da, tekis 20 minglik qilib bera qolaylik. Maylimi? Xo'p. Qarang, bir qop bo'lib ketdi-da. Aravadamidingiz? Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Voy, как раз kelib qolding. Man chiriganlarni olib qo'ygandim. Menga qarab, pochchang ko'rmasin. Undan ham avval bor, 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 tez, tez bor. Bor. E, amakim o'g'limi? Как раз mana bu eskirganlarni berib yuborsam bo'lar ekan, a? Voy, dadasi, a bu yoqda eskirgan, chiriganlar yo'q, hammasi sotiladigan pulga. Aytgancha, onasi, uyga продукт kerakmidi? Ha. Shu yerdan ola qolamiz, tayyor. E, yo'q, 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 bu yerdan olib nima qilasiz? Chiqishda olamiz. O'zimizda qimmat-ku, qiziqmisiz? He, hozir kelaman. E, ha, endi qayerga ketyapsiz ishni o'rtasida? Tualetga. Voy, ozgina sabr qiling, dadasi. E, jinnimisan, qanaqa sabr qiladi? Ha, bo'pti. Mana buni oling unda. E, g'alati emasmi? O'sha yerdagi мусор ga tashlab o'tib ketasiz, qizim. Siz tavba qildim, ey. Gapingizni qarang.